Agar siz Kung Fu Panda muxlisi bo'lsangiz, unda allaqachon bilasizki, Tinchlik vodiysi va undan tashqaridagi hududlar DreamWorks olamidagi eng xavfli va unutilmas yovuzlarga to'la. Shafqatsiz Tai Lung, ayyor Shen, hattoki dahshatli Kai. Ularning har biri jang maydonida o'ziga xos kuchga ega. Ammo asosiy savol shuki, ularning qaysi biri eng kuchlisi? Bugun men sizlarga Kung Fu Panda olamidagi eng kuchli 10 ta yovuz qahramonlarni taqdim etaman. Ha, bu ro'yxatga animatsion serialdagi yovuzlar ham kiradi. Tamutai Kung Fu Panda ajoyib afsonalar multserialining asosiy antagonistlaridan biri. U juda qo'rqinchli jangchi va kuchli klaunlar yetakchisi sifatida ajralib turadi. U nihoyatda katta kuchga ega bo'lib, bir necha soniya ichida jangni tugata oladigan zarbalar bera oladi. Ba'zilar uning kuchini shunchalik dahshatli ekanini aytadiki, u hatto raqibiga tegmasdan ham uni yengishi mumkin. Serialda bunday narsa ko'rsatilmagan bo'lsa-da, u faqat qo'pol kuch bilan emas, balki kung fu mahorati bilan ham mashhur. U o'zining kuchli tanasi, o'tkir shoxlari va ulkan hajmidan foydalanib jangda ustunlikka erishadi. Multserialning bir nechta epizodlarida uning chidamliligi ham ko'rsatiladi. U og'ir zarbalarni xuddi mayda tirnalishlardek qabul qiladi. Shu sababli Tamutai Kung Fu Panda olamidagi eng xavfli yovuz qahramonlardan biri sifatida ushbu ro'yxatdan o'rin oldi. 9-o'rin Yovuz Po. U Poning qorong'u tomoni. U yin va yang sehrli oynasi Poning yaxshi va yomon tomonini ajratib yuborganda paydo bo'lgan. Bu yovuz versiya Poga o'xshash uslubda jang qiladi, lekin muhim farqi bor. U ancha tajovuzkor, shafqatsiz va rahmsiz. U Shifu va g'aroyib beshlik a'zolarini jarohatlab, hatto mag'lub ham eta olgan. Bilamizki, Poning o'zi Kung Fu Panda olamining eng kuchli qahramonlaridan biri hisoblanadi. Shuning uchun uning yovuz nusxasi ham juda kuchli potensialga ega. Ammo aynan ushbu tajovuzkorlik uning eng katta zaifligi ham bo'lishi mumkin. Chunki Poning eng kuchli texnikalari tinchlik va ichki xotirjamlikka bog'liq. Yovuz Po esa bunday holatga hech qachon erisha olmaydi. Shunga qaramay, u juda xavfli raqib va franshizadagi eng kuchli yovuzlardan biri hisoblanadi. 8-o'rin Ustoz Junji. Ko'p jihatdan u Shifuga o'xshaydi, chunki ikkalasi ham afsonaviy Ustoz Ugvey tomonidan o'qitilgan. Bu faktning o'ziyoq uning qanchalar katta salohiyatga ega ekanligini ko'rsatadi. Uning jang uslubi Shifuga juda o'xshash, aniq texnika va nihoyatda xavfli. Junji ko'plab kung fu texnikalarini mukammal egallagan va ularni deyarli o'limga teng aniqlik bilan bajaradi. U kichkina bo'lsa ham bu uning afzalligi bo'lib xizmat qiladi. Chaqqonligi bilan tez va aniq zarbalar berib, raqiblarini hayratda qoldiradi. Shu sababli u juda xavfli raqib hisoblanadi. 7-o'rin Qirol Shen. Ba'zilar Qirol Shenni ushbu o'ringa qo'yganimga rozi bo'lmasligi mumkin. Ammo bir narsani aniq aytaman, bu uning kuchsiz ekanligini anglatmaydi. Hikoya va obraz sifatida u franshizadagi eng yaxshi antagonistlardan biri hisoblanadi. Ammo sof kuchlilar haqida gap ketayotganda u eng kuchlilar qatoriga kirmaydi. Shen juda mohir jangchi bo'lib, uning harakatlari juda chiroyli va silliq. Ayniqsa pichoqlar va qilichlar bilan jang qilishga usta. Ammo uning eng katta kuchi aql va strategiya. Shen har bir harakatni oldindan rejalashtirib, jangni strategiya bilan boshqaradi. Lekin Shenning o'zi eng kuchli kung fu ustalari bilan to'g'ridan-to'g'ri jang qila olmasligini tan olgan. Shuning uchun u to'potar qurollar yasab, bu qurollar orqali Po va boshqalarga katta muammo tug'dirgan. 6-o'rinda Feng Huan. Men uni Qirol Shenning yanada kuchliroq versiyasi deb atagan bo'lardim. U bir paytlar g'aroyib beshlikning a'zolaridan biri va eng kuchlisi hisoblanardi. Ammo uning kibri Ustoz Ugveyga qarshi chiqishiga undadi. Natijada u mag'lub bo'lib, Shimoliy tog'larga surgun qilindi. Feng Huan kung funi juda tez o'rgangan va nihoyatda aniq va xavfli harakatlar qiladi. Uning eng xavfli qobiliyatlaridan biri qanotlaridagi pichoqqa o'xshash patlar bo'lib, ular hatto toshni ham kesib yuborishi mumkin. 5-o'rin Tai Lung. U muxlislarning eng sevimli yovuz qahramonlaridan biri bo'lib, Kung Fu Panda 1 multfilmining asosiy antagonisti hisoblanadi. Uning jang uslubi deyarli mukammal. Shifu tomonidan yoshligidan o'qitilgan Tai Lung ko'plab murakkab texnikalarni egallagan. Jumladan asab nuqtalariga zarba berish usulini ham. U juda kuchli, tez va chidamli jangchi. Lekin uning eng katta zaifligi g'azab va achchiq nafrat bo'ldi. Shuning uchun Ustoz Ugvey uni ajdar jangchisi qilib tanlamagan. 4-o'rin Buqalamun. U Kung Fu Panda 4 multfilmining asosiy antagonisti hisoblanadi. Buqalamun istalgan hayvon shakliga kira oladi va hattoki ularning kuch va chaqqonligini ham o'zlashtiradi. U nafaqat tashqi ko'rinish, balki kung fu texnikalarini ham nusxa ko'chira oladi. Shu sababli u juda moslashuvchan jangchi.
3-chi o'rin General Kai. Kai bir paytlar Ugwayning yaqin do'sti bo'lgan. U pandalardan Tsi energiyasini boshqarish san'atini o'rgandi, ammo keyinchalik ushbu energiyani o'g'irlashga urungani uchun ruhlar olamiga surgun qilingan. 500 yil davomida u qobiliyatini mukammallashtirib, nihoyatda kuchli bo'lib ketdi. U hatto Ugwayni ham mag'lub etgan. Kai Tsi yordamida o'z kuchini oshiradi va qurbonlarini zombilarga aylantiradi. Kepa tarixdagi eng dahshatli dushmanlardan biri. U iblislar qiroli bo'lib, butun iblislar armiyasini boshqargan. Uning kuchi shunchalar dahshatli ediki, Ugwayning o'zi ham uni yolg'iz yenga olmagan. Oxir-oqibat u muqaddas shaftoli daraxtining kuchi yordamida mag'lub qilingan. Va nihoyat birinchi o'rinda Jin Diao, ro'yxatdagi eng kuchli yovuz qahramon. U qadimiy demon ajdarhosi bo'lib, 1000 yil oldin yashagan. U Tsini so'rib olib, o'zini davolay oladi, kuchini oshiradi va boshqalarni boshqarish qobiliyatiga ham ega. Jin Diao teleportatsiya, telekinez, energiya hujumlari, soyali mavjudotlarni chaqirish kabi ko'plab kuchlarga ega. Jin Diao shu qadar kuchli ediki, Pouni 4 yulduz jangchilari va barcha pandalarning Tsini birlashtirgandagina to'xtata olgan. Ushbu ro'yxatdan yana qaysi yovuz joy olishi mumkin edi? O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib, kanalga ham obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayr.